Georgette! Georgette! Siz meni odamlarning oldida sharmanda qildingiz. O, Montague! Georgette! Falakka qasamki, bunday qilish niyatim yo'q edi. Siz uchun. Ha. Siz uchun. Duelga ham chiqishga roziman. Yo'q. Yo'q. Asla, asla azizim. Men sizni sevaman. Georgette. Siz meni hayotim. Siz. Bir daqiqa ham. Yo'q, bir soniya ham yashirmang. Baxtim. Siz meni orzuimdagi haqiqiy erkaksiz. Chetga qol. Men sizni sevaman. Georgette. Stop. Stop. Assalomu alaykum. Ey, menga qara. Kimsan? Alo, o'rtog'ing, o'rtog'ing muhtaram aka, kim bor uzr? Bu mening o'rtog'im. O'rtog'i ekan. Menga qara, syomkayu, ne bu uzr? Uzr, uzr aka. Kelishmang, qaytadan olamiz. Ha, zo'r qilib olamiz. Ungacha boshqa epizod olib turing. Xos keladi. Ha, endi bunaqa emas. Boshqadan olamiz. Shunga ham siqilasiz bo'lsa aytaku. Seni ko'zing qayerda ko'rmaysanmi? Nima qilib turabsan o'zing? Men nima? Nega bu yerga kelding? O'zing chaqirding-ku. Shunday. Daron yaxshimisan, yaxshi yuribsan? Kino olyapsizlar? Yo, klip. Klip? Ana u chiroylinikimi? Yo, bilan birga rol ijro etyapmiz. Ismi nima ekan? Uning ismi Laylo. Menga qara. Meni u bilan tanishtirib qo'y. Aha, xo'p. Davron, ey, sen qachon klip olasan? Xudo xohlasa yaqinda bo'lib qolar-a, Sobir. Davronning klipida ana uchroli bilan tushib berarsizlar, ha? Albatta. Do'stimning klipida tushmasam uyat bo'lar? Zo'r bo'lardi. Mayli, men ketdim. Ortiqchaga bo'lmasin, xo'p. Aziz! O'shalaringni qo'y. Kun ketib qolyapti-ku. Beqiga. Hozir. Bo'pti, mayli. Bo'pti, ko'rishamiz. Balki kechqurun oldimizga o'tarsan. Xo'p. Mayli. Bo'ldi. Menga qara, ana u chiroyli ham olib borasan. Aziz. Qo'shilarni eshitib kel. Bo'pti, bo'pti. Mayli. Bo'pti, xo'p. Tayyorman, boshlaymizmi? Bunaqa emas deb, bunaqa emas. Kunim yarim. Men arenaga to'laganman. Davron. Menga qara, bo'ldi endi. Tinchlikmi? Tinchlikmi? Hayotda juda ham chiroyli ekan. Ha. Yur, xalqib bermaylik. Ketdik. O'zbekim taronasi radiosida katta premyera, o'zbek estradasining yorqin yulduzi Olchinbek ijrosida yangi tarona premyera. Kecha eding sen yonimda. Ertaga 8:00 da to'yxonada kutaman, ha? Muxlislarning rayini qaytarib bo'ladimi? Mayli aka. Ha, rahmat. Shunaqa bo'lsa. Ha, rejissor kutyapti-yu seni. Rahmat, rahmat aka. Ertaga kutamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Kutamiz, ha? Albatta boraman. Pulidan xavotir olmang. Nima? Tushunmadim. Mendan bemaslahat kimligi va'da beryapsan? Ertaga konsertimiz bor-ku. Ertaga meni to'yim bor. Voy. Qanaqa to'y? Birinchi meni chiqishim bo'ladi. Qolgani bilan ishim yo'q. Oxirida jamoa bilan birga chiqishing kerak-ku. U yog'ini to'g'irlash endi sizning ishingiz. Men 7:30 da shu yerdan chiqib ketishim kerak. Xo'pmi? Yo'q. Rejissor bunga ko'nmaydi. Axir shuncha tayyorgarlik bo'lib yotibdi-yu. Hamma chiqish kerak. Bormaysan hech qanaqa to'yga. Men qarang.
Endi davr o'zgardi. Siz emas, meni aytganim bo'ladi. Ana. Ertaga o'zbek filmiga borishimiz kerak. Esingizdami? Ha, esimda. Sabırcan, dostum. Yaxşı mısın? İşlerin yaxşı mısın? Kalıysan. Yaxşı mısın? Rahmat. Sabırcan. Kana, merhamet. Geliyor. Kayırgı boşlayıpsan mısın? Geliyor için. Bana silahı yok bu yaman. Ooo, başlanışıyorum abi. Davron, yaxşı. Kana. Merhamet, oturuyorlar. Bizim oturamız mı? Kalay. Ortağa var mısın? Ooo, Davron. Kalay sen. Yaşı mısın dostum? Yaşı mısınız? Layla, tanış. Bu Davron. Talib. Fırsam ben. Mena fırsam ben. Bilesen mi Layla? Davron güdeyen başka çık uyuyla. Yakında bizden taklif kılıp, klip aldırmakçı. Ne mi diysen? Acayip. Lekin evvel koşuklarını iştip koşun ki. İştiremezsin, elbette. Karap. Bu masamcı. Kanı babası korkusun. Kanı. Sizin benimle oturmayın. Sabır. O da Müslüman'da kılıyordu. Hayacı olan genelden o yollarımı kaldırıp gidiyorum. Güzelçiyim. Sanatı ki gap yok. Fazla iştesin. Yaxshi aytibdi. Ha. Yaxshi aytibdi. Bor vujudim. Qo'shiq hali hit bo'ladi. Ha. Tez orada o'rtog'ingiz yulduz bo'lib ketadi. Oyi. Qarang, soat topib oldim. Iyi. Dadangni soatlari? Ha, dadamni soatlari. Yarashibdimi? Juda ham yarashibdi. Yoshligingda ham xuddi shunaqa eding. Mana shu soatni dadangdan so'ramasdan taqib olarding. Yo'g'e. Oyijon. Nega faqat shu qizil ro'molni o'rab yurasiz? Bu ro'mol dadangning menga so'nggi sovg'alari. Agar shu ro'molni o'rasam, doim dadang yonimda yurgandek bo'ladilar. Oyi. Aytishadi-ku, hamma odamni o'z yulduzi bor deb. Meni yulduzim qaysi biri ekan-a? Hov, anavi. Osmondagi eng charaqlab turgan tanho yulduz seniki bolam. Ha, o'zim ham bilardim shu ekanini. Sizniki qaysi biri, oyi? Meni yulduzim osmonda emas, yerda. Shundoq yonginamda o'tiribdi. Oyi, bilasizmi? Hali shunaqangi yulduz bo'layki, katta sahnada konsert berganimda 4,500 ta odam menga qarsak chaladi. Va 4,500 ta odam quchoq-quchoq gullar bilan tabriklashadi. O'sha gullarni hammasini sizga beraman. Ro'paramda o'tirasiz, ro'paramda. Mana meni onam deb hammaga sizni ko'rsataman. Bilib qo'yinglar, dunyodagi eng chiroyli onam meni onam deb baralla aytaman. Hozir birinchi kuyladigan qo'shig'im ona haqida deyman. Mana ko'rasiz. Aytib ber. Aytib beraymi? Xo'p. Aytib beraman. Qarametring aytib beraman. Uyalamanda. 4,500 ta odamga aytadigan odam onasidan uyaladimi? Axir siz meni onamsiz-ku, uyalamanda. Bo'pti, qaramay turaman.
Dünyaya gelip ben ki parvanasız min uçun. İsimini tanıp ben ki avarasız uzukun. Ana can, ana... Kare yapsız o? Bupti, karamayma oğlum. Bupti, karay verin. Ben yerge karapaydım. Mayla. Dünyaya gelip ben ki parvanasız min uçun. İsimini tanıp ben ki avarasız uzukun. Ona can, ona can, mihri dünyada tengsiz. Ona can, ona can, yaxşıyam ki siz borsiz. Ona can, ona can, qayda bolsam bir yolg'iz. Ona can, ona can, kimim var sizden aziz. Erkanliklar qilsam bazan, sho'xliklar qilsam ham. Ona jonim mendan xato, xafa bo'lmaysiz. Nomingizga qo'shiq aytib, kuylar bitsam ham. Qadringizga endi bilsam, qancha yetsam kam. Anvar, hozir yaxshi kino qilsang, hamma maqtaydi, maqtaydi. To'g'rimi? To'g'ri. Yomon chiqsa-chi, aktyor yomon, rejissyor yomon, ssenariy yo'q. Aktyor yo'q yaxshi. Zo'r foydali aktyor yo'q. Hamza teatrda Obid Jalilov degan zo'r aktyor bo'lgan. Bilaman. Bilasanmi? Bilasanmi? Eshitganman. Eb yoshlar bilmaydi. Bu bilan nima demoqchiman? Obid Jalilovning uyida janoza bo'lgan. 18 yoshli qizlari olamdan o'tgan. Lekin o'sha kun spektakl qo'yilgan edi. Obidaga kelib, spektaklda rol o'ynagan. Uyida janoza bo'lgan. O'shanda sahnaga chiqib, spektakl tugagandan keyin meni uyimda janoza bo'lyapti. Uzr, bugun yomon o'ynagan bo'lsam deb hammani janozaga chaqirib ketganlar. Bu bilan nima demoqchiman? U aktyor sahnaga fidoi bo'lgan. Tushundingmi? Shuning uchun ham bu insonga qoyil qolaman. Sen Stanislavskiyni o'qiganmisan? Nemirovich Danchenkoni bilasanmi? O'sha Chexov aytgan gapni bilasanmi? Devorda miltiq osilgan bo'lsa, u albatta otilishi kerak. Men qara, sen qanaqa rejissyorsan? Bir chom bu yerda miltiq otilish otilmasligi. San'atkorni mana bu yerda otilib chiqish kerak. To'g'rimi? Mana men hozir bitta narsa uchun qadaq ko'tarmoqchiman. Mana qaranvar, Olchinbekdan zo'r aktyor chiqarsa bo'ladi-ku. To'g'rimi? Chunki hozir hamma tomoshabin shuni deydi. Ure, ure, hammasi shunga. Xalq ham, tomoshabin qarsak, hammasi shunga. Lekin bilib qo'ying, esingizdan chiqmasin. Sizni odam qilgan sahnaga olib chiqqan Bekzod uchun qadaq ko'taraman. Qani, Bekzod uchun. Nima? Kim uchun? Meni? Bu kishi men emas. Men bularni odam qilganman. E? Ja oshmadingizmi, a? Siz meni orqamdan pul ishladingiz. Obro orttirdingiz. Men bo'lmaganimda puliz, mashinangiz, uyingiz bo'larmidi? Olchin. Obro'yingiz ham bir tiyin bo'lardi. Uka. Och qolardingiz. Demak, sen yulduz ekansan. Men anovi
yoningda oddiy yugurday bo'lib yurgan ekanman-da, a? U prodyuser. Alchinbek, siz xato gapirdingiz. Bo'ldi. Siz bosing. Sen bilan boshqa ishlamayman. Ey, Bekzod, Bekzodjon, o'tir ekan. Bu nima deganingiz? Bu ichki oramiz ochiq. Ey, ketaman deb qo'rqitmang. Ko'cha to'la prodyuser. Sizda qala 1000 ta. Almashtirib bo'lmaydigan odamning o'zi yo'q. Lekin meni almashtirib bo'lmaydi. Bunaqa yulduz 100 yilda bir marta porlaydi. Bir porlaydi-yu. O'sha zahoti ochadi. Ketavering to'rt tomoningiz qiblar. Ketavering. Menga keragingiz yo'q. Mendan o'tadigan qo'shiqchi hali chiqmagan. Men sabab omadingiz kelgan. Men bilan odam bo'lib yuruvdingiz. Ana endi xor bo'lasiz. Ko'rmaganni ko'rgani qursin. Hali shu gaplaring uchun shunaqa pushaymon yiysan. Olchinbek, bekorga uni xafa qildingiz. Axir u sizga qancha mehnat singan. Bu noto'g'ri gapirdimmi? O, sekirro. Qo'lingni tor. Siz kim bilan gaplashayotganingizni bilyapsizmi o'zi? Bilaman. Tilingizga javobmi? Javob. Siz Olchinbek aka bilan bunaqa ohangda gaplashmang. Nima haqqingiz bor? Bilasizmi o'zi kim bilan gaplashayotganingizni? Kiriman joyga burningni suqma. Flos. Vaqt ko'rsatadi kim kimligini. Tushundingmi? Bu senga emas, menga sakrash. Bildingmi? Murat! Aytib qo'y yulduzingga. Ha, to'xta! Siz meni orqamdan pul ishladingiz, obro' orttirdingiz. Men bo'lmaganimda pulingiz, mashinangiz, uyingiz bo'larmidi? Obro'yingiz ham 1 tiyin bo'lar. Essiz. Hurmatli azizlar, bugun sizning xizmatingizda siz sevgan suyukli qo'shiqchi kelajakda porloq san'atkor Davronbek To'lipov. Yaxshimiz. Kim edi bu? Uma? Ha? Abu Hopas bo'lajak yulduz. Buni bilib turibman. Ismi bordir uni. Ha, uni ismi Davron. Ha, tanimas ekanman. Ha, siz kim bo'lasiz? Men. Aha. Men prodyuser. Prodyuser Sobirjon Damidov. Haligi o'sha Xopizni 1 minutga bu yoqqa chaqirish ilojisi bormi? Ov xizmati yo'q o'zi, nima ishingiz bor edi? Menga aytavering. Prodyuser. A, restoranda ham prodyuser bo'ladimi? Nima qildi? Normalga ham bitta-bitta chiqiladimi? Birdan sakrab chiqmaysiz-ku. Tushunarli. Bo'pti, mayli bo'lmasa. Nima bo'pti? Ana unga berib qo'yarsan. Prodyuser? Hamkasb ekan-ku. Sen gitara chalishni o'rganib olib, katta xofiz bo'lishing kerak. Tushundingmi? Nega xofiz bo'lishim kerak, tog'a? Hozir hamma pul xopizlarda-yu, garang. Shuni ham bilmaysan. Rostdanmi? Ha?
Bo'pti, unda hofiz bo'laman. Gitara chalishni ham o'rganaman. Pulim ko'p bo'lib ketganda bir chelak muzqaymoq olganman. Laqqa misansan? Ovoz o'tirmaysan. Ya, ovoz ham oladimi? O'ylab gapiryapsanmi? Ya. Unda pirojni yeyman. Ana endi o'zing kelding, mana boshqa, bu boshqa. Ko'proq tuxum yutish kerak. Tuxum yutsang, nafas yo'llari ochiladi, tushundingmi? Ilgarki ofisda hammasi tuxum yutgan, chunki ularda haqiqiy ovoz bor. Ovoz. Mikrofonsiz ham qo'shiq aytib olgan. Hozirgidachi, mikrofonsiz hayot aytib olmaydi. Ye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling, Sabirjon. Esanamisiz? Yaxshi yuribsizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolam. Yaxshi yuribsiz? Kelinglar, kelinglar. Nima qiyani? Chiqinglar. Ertalabdan? Ertalabdan choy ichyapmiz. Prodyuser kutirish yaxshimi? Tush, bor kiyinib chiq. Boramizda o'sha prodyuserning yoniga. Shubay, bela choy ich o'rtoq. Shubay, tomoqdan choy ichdim. Bor kiyinib chiq. Bo'l. Ertalabdan qayoqqa? Sabirjon. Bora qol. Hozir. Xola. Bugun meni do'stim Davron Tolipov yulduzlik sari ilk qadamini qo'yadi. Hali ko'rasiz xola, bu chiqqanda boru. Osmonda bitta emas, 7 ta yulduz chiqqanday bo'ladi go'yo. Hayron qolasiz, rostdan? Tanishtiraman men, uzr. Jiyanim Komiljon. Bo'lajak qo'shiqchi akasiga o'xshab. Ha. Qo'shiq aytasanmi, o'g'lim? Hammasini boplaymiz. Qo'shiq ham aytaman, gitara ham chalaman, raqsga ham tushaman, karatega ham boraman, xola. Bola talant. O, bo'l Davron. Mr. Binni ko'rganmisiz? Ha, Mr. Binni men kinoda ko'rganman. Hozir sizga ko'rsatib beraman. Voy. Hey, Sabirjon, buni qarang. Xuddi Mr. Binni o'zi bo'ldi-ya. Men sizga aytdim u talant deb. Hali sur qo'shiqchi bo'ladi. Bu yoqqa chiqmaysizmi? Xola, biz ketdik. Endi biz bormasak bo'lmaydi. Qani, bir duo qo'yaring. Ilohi amin. İlahim işlediğini rivacını versin. Rahmat ola. Şimdi bu cüyanlı kola sizi topsip gitmemiz. Zeynettirmezse aşuleli aitip, çinolü latifalarını aitip, uyturasız bile. Kanı? Hmm. Kudur otur, hop. Biz hoş gelemiz. Bup, kola. Davran, bul değil mi? Yok. Yakşı barıp geliyle. Kanı, bir yaka çıkmışsan mı? Hoş gaiti vereyim mi? Mayla. Canan bulu ben neyti vereyim mi? Mayla. Yap böyle şunu gitmez. Ay, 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 Toshkanim onamni aytib beraymi? Mhm. Bo'ldi, eshiting, eshiting, eshiting. Kimsan o'zing? Sal. Dehor. Kimsan? Kulib tur, xursand. Yur ketdik. Bo'pti, xola. Yaxshi o'tiring, voy. Mayli, yaxshi borib kelinglar. Xo'p, rahmat. Bu yoqqa chiqqin. Xullas. Konsert masalasidagi takliflarni o'ylab ko'rib, javobni aytaveramiz, xo'p? Xo'p, xo'p. Bolay turishadi. Mayli, xo'p. Ha. Akaga salom deb qo'ying. Xo'p, mayli. Kelib turing. Sharof Muqimovmi? Hech qisi yo'q. Men aytdim-ku senga ham yulduzlar shu yerda deb. Qali biz bulardan ham zo'rib ketamiz. Oh. Boshla. Yaxshi tutdim. Zo'r. Mumkinmi? Keling. Kel. Marhamat. Bu tomondan chiqasizlar. Rahmat sizga, singlim. Iye, kelinglar, kelinglar. Yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Assalomu alaykum. Keluvdik. Kecha qo'shiqlaringizni eshitdim. Yaxshigina ovozingiz bor ekan. Rahmat. Buni ovozchi zo'r, iste'dodi borda. Lekin yana hali ko'p ishlashingiz kerak. Mashq qilishingiz kerak. Hattoki Temur Tayson ham ringga chiqib, raqibini 3 daqiqada to'qqitib nokautga uchratishi ortida mashq, mashq va yana mashq turadi. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri Bekzod aka. Aka bu bokschi emas, qo'shiqchi-yu. Qo'shiqchi ham astoydil, ter to'kib o'zini ustida ishlamasa, o'zida bor iste'dodi ham yuzaga chiqmasdan o'rta miyoni bir otarchi bo'lib qolib ketaveradi. Bunaqa ekan emas.
Doğru. Lekin meni o'rtog'im haqiqiy iste'dod. Noyob. Kelajagi bor buni. Xudo xolasi hali yulduz. Shunaqa yulduz bo'ladi. Doğru mu? Doğru. Lekin yulduz bo'lish uchun pul kerak. Pul. Pul. Pul bilan kelib olsa bo'ladi. Ovoz, dard sota olmaysiz. Qon sota olsa bo'ladi, to'g'rimi? Sog'lik nimas? Soat sota olsa bo'ladi, vaqt emas. Ha, to'g'ri. Kechirasiz, siz ismingiz nima edi? Sobir, prodyuser Sobir. Sobirjon Daminov. Sobirjon. İltimos. Xafa bo'lmasangiz, biz Davron bilan xolli gaplashib olsak. Yaxshi. Ortiqcha ekanman. Xalaqit bermayman. Gaplashib olaylik. Gapiravering. Yo'q. Biz ikkalamiz gaplashmoqchi edik. A, ikkalanglar. Tushunmaganimni qarang. Uzr, a? Bemalol. Baxtiyor. Tushundim. Kechirasiz, bir daqiqaga. Uzr aka, gaplashmoqchi edim, iltimos. Xalaqit bermaylik. Bo'ldi, bo'ldi. Tushundim. A, kechirasiz. Menga qara, Davron. Bu odam aslida bize kerak ham yo'q. Hammasini o'zimiz qilamiz, menga ishon. Lekinchi, menga qara. Men shu uzr, bir og'iz gapim bordi. Gaplashib olaylik. Uzr, men tashqi qani? Yaxshi. Bo'ldi, tushundim. Eshik bu yoqda. Bo'pti. Nima qilmoqchi bu? Nima o'zicha bu Davronni o'ldirmoqchimi? Uka, nega televizorda ko'rmagansiz? Ey, aka, bizga yo'l bo'lsin. Bu eng katta orzuyim-ku. Lekin ochig'i sharoitim yo'q. San'atni sevganimdan 3-4 so'mga ovunib tirikchilik qilib yuribman. Xullas, uka, men sizga birga ishlashni taklif qilmoqchiman. Sobirchi, u do'stim, biz anchadan beri birga ishlaymiz. Cho'ntagida xemiri yo'q odamni boshing ko'rasanmi? Seni o'zim boy qilaman. Ha? Hamyonida 4 tengasi bormi, yo'qmi? Yana katta ketishga o'ylayman. Bilmasam, sinfdosh do'stim xafa bo'ladimi? Lekin men senga faqat pul tikaman. Do'sting postingga emas. Qolaversa, ikkita qo'chqorni boshi bitta qozonda qaynamaydi. To'g'ri mi? To'g'ri aytgan. Ikkita qo'chqorni kallasi bitta qozonda qaynamaydi deb. Yomon ayol odam ekan-da. Mana ko'rasan, sen haqiqiy sahna yulduzi bo'lasan. Kliplar, musiqa albomlar, olqishlar, bir dunyo muxlislaring bo'ladi. Orzuing ushaladi. Senga men kerakman, Sobir emas. Yo'q. Davron bu turk odamni gapiga ko'nmaydi. Axir u meni cho'nachon do'stim-ku. To'lganimizdan buyon bitta to'pni tepib katta bo'lgan bo'lsak. Keyin bir narsani aytib qo'ymoqchiman. Yigitga omad qo'li har doim cho'zilavermaydi. Rozimisan, uka? Yo, ko'nmaydi yo. Ayyo. O'rtog'im, bu sen. Men tashlab ketarmidim. Ana bu boshqa gap. Xo'sh. Gapir. Nima qilding? Birga ishlamayman dedingmi? Haligi to'ppa-to'g'ri qilsan. Qo'y, xafa bo'lma. Bu yil sezon yaxshi bo'lsa, kliplarni ham, qo'shiqlarni ham hammasini o'zimiz olamiz. Qara ya, prodyusermiş. Yana tepa ko'tarib olganini o'ylayman. Seni o'zing ham, puling ham kerak emas deb bashasiga aytdingmi? Boplabsan. Davron, o'rtog'im. Bilaman, sen men uchun joningni berishga tayyorsan. Men ham shunday. To'ppa to'g'ri qilibsan. Rozi bo'lmay to'g'ri qilibsan. Do'stim, men rozi bo'ldim.
Menga bunday qarama. Sen bilan orzularimizga yeta olmaymiz. Chun. Boshqa ilojim yo'q. Agar meni qo'llaydigan odam bo'lmasa, men hech qachon o'z orzuimga yeta olmayman. Sabr. Meni to'g'ri tushun. Bularni amalga oshirish uchun esa bizni qo'limiz kaltalik qiladi, do'stim. Seni men tushunmasam, kim tushunadi? Mayli. Meni qo'lim kalta ekan, bor ishla. Meni qo'lim kalta. Sen qiladigan ishing ko'p. Mayli do'stim. Sabr. Sabr. Xo'sh, nima gaplar shou biznes olamida, ha? Hamma gap o'zingizda ekan, yangiliklar deb eshitib qoldik aka. Qananu, porillagan yulduzingiz. Porillagan emas, porlagan yulduz degan. Porlaganmi? Porillaganmi? Nima farqi bor endi? To'g'rimi aka? Ha, yaxshi keldingmi? Patram olib keldingmi? Ha, olib keldim. Salonni ham berib yubordilarmi oyim? Ha, opa, salonniga qo'shib pomidor ham olib keldim. Ha. To'rtta pampers ham berib yubormabdilar-da. Huzur aytganingizda olib kelardim. Ey, menga qara. Tomdagi kartochkalar ham ko'karib ketgandir-a. Yo'q, ey, opa. Kerak emas, shahlo ko'zlaring. Ha. Kerak emas, sumbul sochlaring. Qalbim uchun kifoya sening kirin so'zlaring. Boplayapmanmi? Voy zo'r, chaluring. Toshkanim onam, toshkanim onam. Seni bir pas ko'rmasam, do'stlarimdan ham. Voy, voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, tog'a. Aleyküm selam. Men keldim. Nima qilib kelgan bo'lsang? Bitta sen qo'lding, archib bo'lmagan. Gitarangni menga ber. Voy, mana. Bering, bering. Archib, archib bo'lmaysan. Opa. Voy, ushlab turing. Voy, qayda qasdingiz? Hay, menga qarang. Hay, jiyan. Voy. Qanaqa odamsiz, ha? Bir chal deysiz, bir chalma deysiz. Har doim uydagilarim kelganda shunaqa qilasiz. Siz sotqa odam dedingiz. Ey, urgildim. Arch bo'lmagan bitta sen qo'luding. O'zi bu dunyoda hamma artist ekan. Kerak bo'lsa mana bu vijdonni ham sotarkan. Do'stlik hammasi sotarkan. Shon, shuhrat, martaba uchun kerak bo'lsa iymonni ham sotarkan. Essiz inson degan nom. Bo'ldi, yig'lamagin. Gitaram. Qo'y, xafa bo'lma. Mana ko'rasan, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Endi gitaramsiz nima qilaman? Bo'ldi, yig'lama. Sen albatta mashhur qo'shiqchi bo'lib ketasan. Bu mashhurlik maydonchasi. Ko'rasan, yaqin kunlar ichida shu yerda 4,500 muxlisni hammasi birgalikda qarsak chalishadi. Davron Tolipov deb. Ko'ryapsanmi? Mana shu sahna qarshingda turgan minglab tomoshabindan yuqoriroq turadi. Lekin shu tomoshabinlarsiz sen hech kimmassan. Bu muqaddas joy. Bu yerni hurmat qilish kerak. Bilib qo'y. Manmanlik bu haqiqiy san'atkorga xos emas. Sahna shunday joyki, unga xiyonat qilib bo'lmaydi. Kerak bo'lsa sen sahnaga chiqqaningda hayotingdagi dushmaning bilan ham
quchoq ochib ko'rishga majbursan. Hech qachon esingdan chiqarma. Doim qo'ling ko'ksingda bo'lsin. Kerilma. Kamtar bo'lgin. Bu yerda hech kim seni g'am-g'ussangni bilish kerak emas. Sen faqat shu tomoshabinni ko'nglini olishing kerak. Tushundingmi? Yüzüm miyim sal grim kuvarsayız bol. Haz grim yarı çakırı var aman. Aziz, Labe? Mana kareyle. Mana bu yapıyız. Bol adı. Tozlar uzgarmagan ha? Yo yo uzgarmagan. Bazı yolları da uzgine. Mana bu yapıyız. Demek uzun epizod. Mana bu yapıyız. Kırk geliş. Ha ha, hı hı. Şimdi. Çit kakıp duruyla. Yarım saatte başlayımız. Layla, başla. Ha, Cahır bulan kırk geldim. Ha. Kaçan geçe. Kaçan geçe beni aldaysan. Senden kutma geldim. Demak ishonmaysiz. Oxirgi payt menga ishonmay qo'ygansiz. Bu davron deganlari chato chiqib qoldi-da. Sabrni chetga surardi. Ustunalida bunaqa gap yo'q-ku. Ha, davronni gapiryapman. Ha, menga qara. Oldin ham yaxshi qo'shiq aytarmidi? Aytardi. Maktabda ham u qo'shiq aytmagan tadbir bo'lmasdi. Bo'ldi. Rahmat. Lekin o'zilandi bu. Boşaşken bunu. Hemen. Endi u davron bo'lib ketadi. Sarvinoz. Ofisimdagi barcha hujjatlarni tekshirib ko'rishing mumkin. Bu yerda hech qanday qalbaki hujjatlar yo'q. Xo'sh, kelasanmi? Men sizga ishonaman. Tekshirishga hojat ham yo'q. Davron raqamini yozib oldingmi? Ha. 3 marta qo'ng'iroq qildi. Yaxshi. Nima qildi? Yo, o'zim shunchaki so'rayapman. Qani davomini. Mayli. Ishonmasang ishonma. Barcha hujjatlar joyida. O'z davronni qayerdan eslab qoldim shu paytda. Hayronman. Mayli, boshqa epizodga o'taylik. Yaxshi. Zerikarli epizod ekan. Sen boshla. Talabalarning shartlari yomon. O'zingiz yaxshi bilasiz. Undan hech qachon qochib qutilib bo'lmaydi. Hozir siz gapingiz. Qanday endi seni ko'rmay bir umr yashayman. 1-2 marta mashq qilib keyin yozarmiz. Mashq qilaylik. Ovoz yaxshi eshitilyaptimi? Yaxshi, yaxshi. Musiqani ko'tarish kerak emasmi? Yo'q, eshitilyapti. Yaxshi, bos. Alam yondirmoqda meni o't bo'lib aldandim soxta ekan dil so'zlaring. Tomog'ingizga beryapsiz. O'zingiz sal bo'shroq harakat bering. Hozir harakat qilaman. Yengil, yengil ashulayotgan iltimos. Xo'p, xo'p. O'zingni yengilroq hisqiga ma'no qilib aytyapsan. Xo'p. Ketdi. Alam yondirmoqda meni o't bo'lib aldandim soxta ekan dil so'zlaring qanday endi seni ko'rmay bir umr yashayman sensiz hayot to'xtar butku. Yo'q, bo'lmadi Davronjon, boshqatdan. Furqatjon, biroz tanaffus qilsak bo'ladimi? Bo'ladi, lekin foydasi bo'larmikin? Bo'ladi. Mayli, bu yoqqa chiqqin, gap bor senda. Xo'p. Oz-moz ovozim bilan mana bu mikrofon bo'lsa, men shatta yulduz bo'lib ketaman deb o'ylamading? Ha? O'tir. San'atni-chi ukam? Faqat jaraq-jaraq pulla. Yoki quchoq-quchoq anu gulla. Olqishlardan iborat deb o'ylamading?
Bu tınımsız, maşakkatli mehnat. Asabla, uykusuz keçele. Asıl bir kanakadur güzel duyguyla. Ovas hamı da var, lekin dert. Bu menge kara, şuna kaya maşul etedim. Sanattaçı, ukam. Tutaş gerek emas, bana mamı dinliyoruz göre. Koca dola min taş ulaçı. Çün değil mi? İşlemesen hiç kimge gerek emasın. Astaydıl işler, yanlış gerek. On sanmaz. Sanat mı? Non ne iş? Öyle koy. Toshkanim onam, toshkanim onam, toshkanim onam. Seni bir pas ko'rmasam, ko'zlarim yashavor. Sor, yashavor. Sor, kimsan o'zing? Bular kelam. Sehr, badalda bo'lsa dar, badalda. Sehr kimsan? Hayda desin. Uchira o'zing. Kim deyjuling? Hozir ilhomni qochirasan. İlhan, kalsın ki. Uçak. Aşul ne yaptı? Eşit. Aşul için İlhan'ları koçan. Tara. Uzumuz cihan mı? Ha cihan da. Ozman mı? Hay? Olmayı bodrin yap. Ayrıca uzgarım sen. Olmaz derken altıdan ki o kadar yeme hep ben. Kurup durma uzgarım. Salam cihan. Min joy salurama. Hey, kalesin nasıl mısın? Cihan, kara, senge ne mob geldim? Gitara? Gitara. Mana, bu senge. İçtim. Otur, otur. Cihan, bugün ben boşlap, seni uzun şokulandıramam. Uzun senin prodüserin bulamam. Min kısayım, beni Cihan'ım san. Hiç bulmazsa sen beni taşlap gitmezsen. Yok Uzu, kat tartışılan bir kurdan bir kurga. Şu oğlunu alıp çıkmasakken de ciger de ciger. Doğru mu? Bana o katini alıp geldim bana. Kınaldın mı bana? Kasi içerisi. Çınarlı mı? Çınarlı mı? Çınarlı. Ha kızlı, boş açmayla. Kasi içerisiyle. Marhaba. Karşı olayım. Doğran Bey, doğru mu? Hay Doğran Bey, boşla. Ha kızlı. Ha, gelin oynayayım. Ben sizlerin bu yerge bekörü yıkkanım yok. Hakiki sanat bilen fonogrammanın farkıya boruyorlar deyip yıktım. Hazır fonogramma çıkıp. Kanı Cihan bir yakka çık. Anne indi hakiki canlı kuşak iştahımız. Kanı Cihan boşuna. Bola hali yoş. Lek yoş busayım dert bor. Dert yürek bor. Kanı boşuna. Boşlayayım mı? Boşur Cihan. Hap. En güle gel yaşlık çağımda. Sen açırdın kongül bağımda. En güle gel yaşlık çağımda. Sen açırdın kongül bağımda. Hamal isimde adın. Hamal isimde namin. En güle gel yaşlık çağımda. Jolly jolly da. Sen açıldın kongül bağımda. En güllegen yaşlık başkasını etkin. Başkasını mı? Taşkenim anam. Taşkenim anam. Seni bir an görmesem. Gözlerim denem.
Yürü. Bittikdi kemçikler boru, lekin canlı. Bola hali yaş. Doğru mu? Yaktı mı özü? Yaşa var. Bolacak. Yıldız. Tuş baske. Yür. Burada bronda sanat düşünüyordun. Odamın özü yok. İşsiz sanat. Bu ne? Davron, birinchi g'alabang bilan tabriklayman. Ay yasha var. Rahmat Behzod aka. San'atimizda yana bir yangi yulduz paydo bo'ldi. Ana bu boshqa gap. Konsert degani mana shunaqa bo'ladi. Juda chiroyli. Sizga yoqdimi? Men senga nima dedim? Sahnaga chiqishing bilan tomoshabinlar oqishini ko'rdingmi? Uzoq qolib ketmang. Shoshmang. Shoshmang. Tabriklayman Davron aka. Rahmat Leyla. Menga konsert juda yaxshi. Senga necha marta aytganman begonalarni qo'ymalar. Aka, ayb menda emas. Yaxshi qiz chiqdi. Haligi Davronni bunaqa gullar bilan tabriklashga hali erta. Iltimos chiqib turing, biz gaplashib olishimiz kerak. Xalaq bermay. Qo'ng'iroq qilaman o'zim. Uzr, Laylo xon. Bir minut kechiking. Behzod aka. Nima Behzod aka? Mashhurlik ukam, hammaga ham nasib qilavermaydi, tushundingmi? Mashhurlikni yukini hamchi, hamma ham ko'tara olmaydi. Behzod aka, axir u qiz bu mana ko'rasa. Bu hali endi boshlanishi. Yaqin orada hamma odamlar sen haqingda gapira boshlashadi. Davron Tolipov qanaqa ovqat yeydi? Qanaqa kiyinadi? Qanaqa joyda yurar ekan? Qayerda o'tiradi? Gazeta jurnallarda maqolalar tiqilib ketadi. Omad kelgandachi lallayib o'tirib, uni qo'ldan berish kerak emas. Shart ushlab olish kerak uni. Qolganini ertaga konsertdan keyin hal qilamiz. Alo. Hozir. Hozir chiqaman. Tushundingmi? Qarab bo'ladi. Xo'p. Bo'pti. Eshitaman oyijon. Nima bo'ldi sizga? Dorilaringizni ichdingizmi? Ha, ichdim. Yaxshiman. Ishing ko'pmi? Mazza bo'lmayaptimi? Sal mazza bo'lmay turibdi. Bir kelib ketarsan? Xo'p, oyijon. Hozir boraman. Yo'q, shoshilinchmas. Qimirlamay o'tirib turing. Men poliklinikadan doktoringizga boraman. Xo'pmi? Hozir boraman. Assalomu alaykum. Meni o'rnimni egallaydigan sahna yulduzi shumi? Ha, shu. Sen birinchi marta sahnaga chiqqaningda bundan ham battar eding. Esingdan chiqdimi? Baribir men zo'r edim. Munis turishini qarang, turishiga o'xshaydi-ku. Yaxshi ham senga o'xshagan. Buzoq emas. Podani bulg'aydigan. Buni hali ko'ramiz.
Bunu hiç iki dünya diyen mende bola olmaydı. Görürüz. Vay egeçe, keçe serialını kurduyuz mu? Yo. Sizce? Kurdum, öyle ne? Kurdum. İşaneyini mi? Vaaleyküm assalam. Vaaleyküm assalam. Kira verin. Rahmat. Kim bu kız? Ha bu kız da anası bilen tanıştırgan, abgületkendir de. Cuan gökşeydi yok. Alo babusa kız mı cuan mı? Nime farkı var mı? Bu internette yazışa. İnternette yazışa derim mi? Yazışa. Görmegen misin? Bana bir net diyen bilesiz mi? Ha, vay ne varam. Tırnetini açıp. Hammasını. Ha. Bunisi bundan acıraşıp unusiga tekkanını. Bunisi anavunga tekkanını. Erimmay suday okup beradı. Vay. Ha, şuna kalar hakkı da tırnette hamma narsa yazılgan boladı. Keçe bolu kurduyuz mu? Ha, Jahon çempiyonatı mı? Vay, Anuriyal, judayam sharmanda bo'ldi da. Bosh yo'q, rosa rahmim keldi. Achindi. Bir futbol ko'rgandim. Voy egacha. Siz kimga balet qilasiz? Realgami, Barsagami? Ha? Menmi? Aylanay. Anaqa G'iyos Boytoyevga qiziqaman. Mo'ylovlari o'zlariga ja yarashadi. Yaxshisiz xolajon, faqat biroz qon bosimingiz oshgan. Yaxshi boring qizim. Oyimning ahvollari yaxshimi? Onangiz oldida ayta olmadim. Kasallari jiddiy davron, yurak urishlari juda sust. Tushunyapman. Kasalxonaga yotishlari kerakmi? Ha, iloji bo'lsa tezroq. Obdon tekshirib davolash kerak. Men hozir kerakli dorilarni yozib beraman sizga. Xo'p. Mana. İloji boricha tezroq kasalxonaga yotqizing. Xo'p, rahmat. Arzimaydi. Men soppa soqman. Onang. Ey, xormanglar, xormanglar. Assalomu alaykum. Yaxshisiz, opa. Keling, doktor. Va alaykum assalom. Malika opa. Biz sizga har kuni uyda davolanib, muolajalarni olib yoting degandik. Nega keyingi 2 yil ichida shifoxonaga yotmadingiz? Kim bilsin. Tuzuman deb o'ylabman-da. Endi kasal soppa-soq deb bo'lib ko'rinadi, lekin bu kasallik birdan xuruj qilib qolishi mumkin. Hali ham o'z vaqtida kelibsiz. Endi to'liq tuzalib, sog'aymasdan ketish yo'q. Endi yotib davolanasiz. Men Davronjonga hammasini tushuntirib qo'yaman. Yaxshimi, opa? Xudo xohlasa sog'ayib chiqib ketasiz, xo'p? Xo'p bo'ladi. Davrojon, men bilan yuring. Doktor. Tag'in o'g'limni urishib yurmang. Hamma ayb o'zimda. Necha marotaba kasalxonaga yotqizaman deganda, o'zim ko'rdim. Yo, Davronjonga bir ikki og'iz gapim bor. Dorilar ham yozib beraman. Olib keladi. Davronjon, tushuning. Onangiz ahvollari juda og'ir. Agar hozirdan harakat qilmasak, kech bo'lish mumkin, uka. Men sizga kerakli dorilarni ro'yxatini beraman. Tez borib, dorixonadan olib keling. Shu bugunning o'zidayoq muolajalarni boshlaymiz. Tezlashtiring, uka. Mana, hozirroq kelaman. Senga aytgandim, u lapashang Landover bola deb. Menga qara. O'sha prodyuser baqirgan payt. Gapini shartta kesib. Ey aka, nima deyapsiz? Axir bu obro'li, hurmatga sazovor aktrisa bo'lsa, qiz bola bilan ham shunaqa gaplashadimi, demaydimi? Yo'q. Bu yerda Davron aka ayblari yo'q. Hammasi ana bu prodyuserning ishlari. Balki
Davron akamam shu vaziyat haqida o'ylayotgandirlar. Balki meni ham aybim bordir. Bemavrid paytda kirib qolgandirman. Balkim. Nima bo'lganda ham yaxshi ish bo'lmadi. Keling shu vaqtda gaplashmaylik. Mayli. Buyurtmamiz tayyor bo'lganmikan? Hozir olib kelishadi. Men chiqib kelay. Meni kechiring. Laylo, qayerda ko'rishib olsak bo'ladi? Sizda gapim bor edi. Opa? Ha? Qo'l telefonni chiringlayapti. Olib chiqib ber. Kim ekan? Bor, ishini qil. Alo. Laylo, tashqariga chiqing, gapim bor. Sizga nima kerak? Bunday bo'lganidan afsusdaman. O'zingiz nega ketib qoldingiz? Ketgim keldi, ketdim. Nima edi? Meni aybim nima? Biror gunoh ish qilib qo'ydimmi? Nega mendan jahlingiz chiqyapti? Sizga nisbatan yomonligim yo'q. Nima, insonning tuyg'ulari bilan o'ynashish insofdanmi? Siz men olgan har bir nafasimsiz. Sizsiz yasha olmayman, Laylo. Hayolimni egallaysan. Bir istagim seni ko'rish ekanligin bilib turib, nega aytmaga kelmaysan? Sog'inganda yomon dardda yonishimni bilmading. Bilib turib yotaylab menga hech sezdirmading. Izhorimni maktubimda kabutarda hayolingni o'ylaringni bir zumga o'g'irlayin. Nafasim o'zing, nolalarim san. Eng tiniq orzudan yaralganim san. Nafasim o'zing, nolalarim san. Eng tiniq orzudan yaralganim sensan. Balki sen tomon negadir men yetolmayman. Bir daqiqa, bir soniya seni ko'rmay turib peshon, go'zalim men yasholmayman.
hayotim sahifalari sen bilandi rang barang meni balki sehrlagan ovozingdagi jarang majnuningni ham o'ylab bor bir qadam bos men tomon visoling umidi dilda sog'inchlar qiynar hamon nafasim o'zing nolalarim san eng tiniq orzudan yaralganim san nafasim o'zing nolalarim san eng tiniq orzudan yaralganim sensan Assalomu alaykum. Va alaykum. Familiya, yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi bola? Yaxshimisan? Rahmat. Sog'lig'ing. O'zingiz yaxshimisiz? Ko'rishib qoldingizmi? Zerikmayapsizmi? Zerikish qayoqda? Mana bu dugonam bilan hangomalashib, o'tganini bilmayman. Oyi, bilasizmi? Hozir. Ha? Hozir oyi. Tinchlikmi? Laylo. Kelavering. Hozir ko'rasiz. Assalomu alaykum. Voy. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshimisiz qizim? Bu sizga. Voy, rahmat. O'g'lim, olib qo'y. Voy. Ahvolingiz yaxshimi, xolajon? Rahmat qizim. Hozir birga ishlayapsizlarmi? Ha. Ha, birga. Sizga gapirgandim-ku Laylo haqida. Ha. Televizorda qizim sizni juda ham ko'p ko'rganman. Hayotda undan ham chiroyli ekansiz. Rahmat. Tuzalib qoldingizmi? Men tuzuman. Doktorlar vahima qilaverishadi. O'qularingizni olyapsizmi? Dorilaringizni ichyapsizmi? Ichyapman. Mayli, sizlar gaplashib turinglar. Men shifokorga o'chirishib kelaman. Davronim, siz haqingizda gapirganida ko'zlari sevinchga to'lib ketadi. U qanaqa qiz ekan? Hayotda bir ko'rsam edi derdim. Allohga ming qatla shukr. Xolajon, men haligi xijolat bo'lmang. Buncha qaysar bo'lmasa bu doktor. Sizga ruxsat so'rasam, javob bermayapti. Siz bir o'zim zerikib qolaman-ku, oyi. Men duo qilib o'tiraman, o'g'lim. Mana Laylo bilan tanishdik. Yonimda bo'lsangiz yaxshi bo'lardi-da. Endi oxirigacha davolanib olay. Biror kamchilik yo'qmi? Yo'q, hammasi joyida. Sizlar boraveringlar. Xo'p. Qo'ng'iroq qilarsiz. Tuzalib keting. Hali ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Aytganingiz kelsin qizim. Xayr. Oyijon. Ha. Sizga yoqdimi? Yoqdi. To'g'risini ayting. Menga rostdanmi? Kasalxonadan chiqishim bilan sovchilikka boraman. O'zimni oyijonim. Ko'p gapirma, bora qol, kutib qoldi. Rasmga oladimi? Oladi. Voy, bitta rasmga tushaylik bo'lmasa? Bizni ham rasmga tushaylik. Selfiga. Biz ham tushaylik. Aha, bosaymi? Ha, ha, ha. Bizni ham qop ketmaylik. Ana, ana, ana. Qani ko'ray. Voy, yomon tushman. Ha? Qani? Qani, qani? Men ham bir ko'ray. Zo'rmi? Uncha emas. Yoqdimi? Yo'q. Buncha chiroyli tushibman. Chiroyli tushibsizlar ikkovinglar. Abu, kimni telefoni? Nega jiringlayapti telefoningiz? Menikimi? Nima bu? Ertalabdan beri shu ahvol. Qani ko'rsatingchi? Voy, iPhone mi? Hmm. Voy, guruhga qo'shib qo'yibdi-ku.
Ne var? Vay, endi et talep geçe jiringlaydi. Bunu uçurup koyuş gerek. Vay, bunu kanaka uçuradı bilmesem. Niye var o ulap koyuptu? Men kayadan bilek. Vay, karen lan. Davran canını bir kız maşinasta ap geldi. Bu kız haligi kinoda tushadigan kino aktrisa ku. Vay, ertaga ko'rishamiz. Xayr. Ertagacha. Kinoda bunaqa chiqmaydi. Eng asosiysi mashinasi ham bor ekan, mana ko'rasiz. Yo'lni sarpasiga jip ham olib beradi. Siz qayerdan bilasiz? Internetda yozilgan nevaralarim hammasini o'qib beradi. Har kuni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimi? Malikaxon, tuzumlar. Yaxshi bo'lib qoldi. Ancha yaxshilar. Bir kunda chiqadilar. Ana u konsert berayotganmishsiz? Ha, konsert beryapman. Ha. Yodimdan ko'tarilibdi. Sizlarga taklifnoma oldim. Amakilarni oborasiz. Voy rahmat. Voy rahmat. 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 Mana bularni esa jannat. Rahmat. Mana bu sizga. Voy rahmat. Boringlar. Ikkita berdi, ko'rdingizmi? Ha? Ikki kishilik ekan. Qarang, kechagina chimi osilib yurgan kichkina bola edi. Yulduz bo'ptimi bu? Qarang. Yoshligida-chi? Yig'laganda ovoz yetti mahallaga eshitilardi. Ha, ovoz ham bordida. Ha, ovoz. Qopizmi? Shuning ichidan ham qopiz bo'lganda. Qo'shiqchi bo'lib qopdi. Qopiz bo'lib qopdi. Voy! Ha? Ha? Balkondan beribdi-yu. Ha? Ha? Bo'lavuradi. Qolgan narsalaringizni ham joylashtirib qo'ydim. Voy rahmat. Umringizdan baraka toping qizim. Ahvollari ancha yaxshi. Rahmat. Davronjon. Labay. Malika opaga asabiylashish, xo'p bo'ladi. Og'ir ish qilish umuman mumkin emas. Ularni asrang aka. Keyin har oyda meni qabulimga olib kelasiz. Xo'p bo'ladi. Malika opa. Labay. Mabodo bezovta bo'lsangiz, yuragingizda biror bir noxushlikni sezsangiz, darrov menga qo'ng'iroq qiling yoki to'g'ri kelavering, xo'p? Xo'p bo'ladi. Umringizga baraka toping. O'zingizni asrang. Sog' yursangiz biz xursand bo'lamiz. Rahmat. Rahmat. Yaxshi bo'ldi. Rahmat. Mana, yaxshi boring. Sizga ham rahmat singlim. Sog' bo'ling, doktor. Davronjon, ehtiyot bo'lasiz endi. Albatta. Yurak xuruji ehtimoli juda katta. Xo'p, xo'p. Tushundim. Boravering. Rahmat. Omad sizga bersin. Alam yondirmoqda meni o't bo'lib. Aldandim soxta ekan dil so'zlaring. Begam Oltin disk kimga nasib etar ekan? E'tiborni esa diqqat qiling, ekranga tortamiz marhamat. O'ynasin, o'ynamasa mana ko'nglim ado bo'ladi. O'ynasin, o'ynamasa bu men uchun jazo bo'ladi. Davron Tolipov, qarshi oling, o'ynasin nomli qo'shiqlari uchun. Ranoxon, juda ham qisqa vaqt ichida muxlislar e'tiboriga tushgan Davron Tolipovni biz ham tabriklab qolamiz. Albatta, muborak bo'lsin. Davron aka, to'xting. Mana bu gullar sizga. Rahmat. Menga qarang, ismingiz nima sizni? Sherxon. Sherxon? Ha. Katta bo'lganingizda kim bo'lasiz? Sizga o'xshagan qo'shiqchi. San'atkormi? Ha. Ilohiy niyatingizga yeting, xo'pmi? Xo'p. Biz sizni ashaddiy muxlisizmiz. Rahmat. Gulingizni olsam maylimi? Ha. O'g'lingizmi? Ha, meni o'g'lim. Mana shu gulni onajoningizga beramiz, xo'pmi? Xo'p. Marhamat. Rahmat. Katta rahmat. Oyingizni ehtiyot qiling. Rahmat. Yuringlar.
esa yolg'izlikda qoldim men. Nahotki yo'qotdim seni. Ha, konsert beryapsanmi? Ha, konsert beryapman. Sahnani yuki og'ir, uka. Bu yukni har xil bo'lar bo'lmas qalang'i qasang'i san'atkor ko'tara olmaydi. To'g'ri aytasiz. Har xil kimsalarga sahnada o'rin bo'lmasligi kerak. Shuning uchun ham sahna yuqorida turadi. Uzr, men borishim kerak. Hoy, yulduzchi, tiling chiqib qoldimi? Hali shoshmay tur. Bir kun kelib, o'sha prodyuserning seni ham tuzlaydi. Yo'q, bu nima deganingiz? Bu deganim, sen uni qo'lida nima desammikan? Qo'g'irchoqsan. Ko'rasam, seni o'yini bizib otvoradimi, xohlaganini qiladi. Yoki anorda seni qo'liga olib, suvini ichib, siqib otvoradi. Bilib qo'y. Bu sahnada minglab yulduzlar porlab o'chgan, lekin hech kim sahnada abadiy qolmagan. Faqat sahna o'z joyida qoladi. Shuni esingdan chiqarma, yulduzchi. Sen men nima bo'ldi o'rtamizda? Nima bo'ldi sevgimizga? Bilmayman. Olib keldim. Meni endi o'ylamaysan. Mana qarang. Siz haqingizda nimalar yozishibdi gazetada? Yana mi? O'qib ko'ring. Ijodini to'xtatib qo'ydi, qo'shiq aytmasmish. Mishmishlar, g'ibat, chorni piar. Ha. Jonga tegdi. E'tibor ber. Sellanishingmi bu? Biz san'atkorni kashf qilamiz, yo'qotmaymiz. Anu, aytganday, nima edi u? Yulduz chiqaradigan fabrika. Fabrika zvezd. Yo, zavod. Yulduz chiqaradigan zavod. Prodyusering Bekzotmidi? Ha? Bekzot aka? Mhm. O'sha Bekzot akaga. Olchinbek aka. Aytib qo'y. Hammadan yulduz yasiyman desa, adashadi. Tushundingmi? Xolajon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Ey, o'tirsangizchi. Assalomu alaykum, oyijon. Nima qilasiz? Va alaykum assalom. Oyijon. Muhisarim bergan gullarni sizga olib keldim. Voy, mengami? Ha. Madina qizim, gullarni suvga solib qo'y. Xo'p, sizdek odam keladi-yu, o'rnimdan turmasdan. Ey, qo'ysangizchi, opajon. Eson-omonmisiz? Sog'-salomat yuribsizmi? Rahmat. Qani, to'rga chiqing. Oy. Ilohimin tansihatli xotirjamlikni bersin. Ilohim o'g'limni omadini bersin. Aytganingiz haqiqat. Malika opa, tuzumisiz? Xudoga shukr, ancha yaxshiman. Bolamni konsertigacha oddiy bo'lib ketaman. Ilohim aytganingiz kelsin. Bolam, ishlading yaxshimi? Oyijon, sizga atab yozgan qo'shig'imiz tayyor bo'lib qoldi. Eshitarkanmiz-da. Bu hozircha surpriz. Malika opa, xursand bo'lsangiz bo'ladi. Davronjonni ijodi kundan kunga gullayapti. Mana muxlislarni talablariga binoan Samarqand viloyatiga gastrolga jo'namoqchimiz. Ha, shunaqami? O'sha yerda klipni ham birato'la olib kelamiz. Agar siz rozi bo'lsangiz albatta. Roziman. Siz bor ekansiz,
Bekzodjon, xudoga shukr. O'g'limni omadini berib turibdi. Muxlislari ko'rishni xohlabdimi? Albatta, borish kerak. Shundaymi? Ha. Sizni bu ahvolda tashlab keta olmayman, oya. Bezat aka, shu konsertimni sal keyinroqqa qoldirsak. Klipni ham birga olib kelardik. Menga ana Madina qarab turibdi. Nega xotir olasan? Seni shu kunlarga yetkazishni o'zi bo'ldimi, bolam? Odamlar seni qo'shig'ingni eshitaman deyshsa, borishing kerak. Bor, bolam. Siz tuzalib ketsangiz, keyin boraman. Bora qol. Ichkaridan dorimni olib chiqib bergin, bolam, bo'la qol. Madina? Labi. Ha, u bu narsa olib kelmaysanmi, qizim? Hozir, hozir. Malika pa. Gastrolni bekor qilayman. Yo'q. Aslo. Bu o'g'limni birinchi gastroli. Yo'ldan qaytmasin. Alloh peshonamga bitgan bo'lsa, hali yuzga kiraman. Sizdan iltimos. Bolamni tinchlantiring. Uni xayoli menda bo'lib, sahnaga chiqib yana qo'shig'ini ayta olmay yurmasin. Axir bir haftadan keyin uni katta konserti bo'ladi. Men ungacha tuzalishim kerak. Shundaymi? Borib keling. Bo'lmasa men o'zim sizga qarab turaman. Har kuni. Xo'p. Rahmat. Samarqandga xush kelibsiz, Davronbek. Rahmat, xush vaqt bo'ling. Men Toyona firmasining rahbariman. Sizni dovrug'ingizni eshitganmiz. Juda iste'dodli va sohir ovoz sohibisiz. Ovozingiz noyob. Rahmat. Qani, marhamat, o'tiring. O'zingiz boshlang. Sizdan bo'lsin. Yulduzlar ko'p. Lekin ularning orasida omadli yulduz bo'lish oson emas. Sizning omadingiz bor ekan. Rahmat. Agar xohlasangiz, men sizga ish taklif qilaman. Gastrol, konsert, to'ylar. Albatta aka. Agar muxlislarimiz bilan tez-tez ko'rishib tursak, boshim osmonga yetardi. Bekzod akangiz meni juda yaxshi taniydi. Meni ismim Umar. Xursandman. Xush kelibsiz, hofiz. Xush kelibsiz. Shu desangiz bugun yakka yagona o'g'limizni sunnat to'yini qilayotganingiz. Muborakasiz. Qani, yuring hofiz. Tanidinglarmi hofizni? Shu desangiz 70 yashar onajonim sizni ashaddiy muxlis. Kelganingiz juda yaxshi bo'ldi. Qani, marhamat. Onajonim xursand bo'ladigan bo'ldi. Menga qara, qani bor, ichkariga kirib kelishdi deb ayt. Kelishdi degin, qani, marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Keling, yaxshimisizlar? Ha, Davronjon. Bugun 500 ta odamga joy qilgan edik. Qarang, sizni kelishingizni eshitib, hofiz, to'yxonaga 1000dan oshiq odam kelsa bo'ladimi? Xo'shaloq to'y bo'ladigan bo'ldi. Xo'shaloq to'y? Bu yo qiziq bo'ldi-yu. Hay endi. Hay yo'q. Sizni kelishingiz ham hab biz uchun to'yda. Bir maqtanib shaharda qilayotgandim. Qani, Davronjon, marhamat, yuringlar. Kelinglar, kelaveringlar. Tortinmanglar. Ahvollari og'ir. Darhol operatsiya qilish kerak. Malika bor. Chuqur-chuqur nafas ol. Nima bo'ldi? Ahvollari og'ir. Operatsiya qilmasak bo'lmaydi. Men borib operatsiyaga tayyorgarlik ko'ray. Ish qilib yuraklari bardosh bersin. Kerakli dorilarni olib kelasiz. Olib kelaman hammasini. Yo'q, qimirlamang. Davron keldimi? Davronga xabar beraman, hozir tez yetib keladi. Yo'q, yo'q. Og'ir bo'lmasin, ishini bitirib kelaversin, xo'p? Malika opa, sizni hozir operatsiya qilishadi. Bilaman. Bekzodjon bo'lam. Mabodo menga biror korxol bo'lib qolsa, Davronni sizga topshirdim. Unga o'zingiz ko'makdosh bo'ling. U san'atsiz yasholmaydi. Yolg'izlanib qolmasin. Axir men umr bo'yi shu bolamni el taniydigan san'atkor bo'lsin deb yashadim. Endi omadi kelganida yurakda armon bilan qolmasin. Undan yordamingizni ayamang. Malika opa, unday demang.
Hali ko'rasiz, tuzalib ketasiz. Shoshmang, qayoqqa ketyapsiz, hofiz? Jon aka, hozir yo'lga chiqmasam bo'lmaydi. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? O'zlarini chaqiring, gapim bor edi. Iltimos, chaqiring. Alisher aka. Hali ko'chaga chiqib oldingiz, tinchlikmi? Alisher aka. Men ketmasam bo'lmaydi. Iya. Hazillashyapsizmi, hofiz? Alisher aka. Axir to'y. Ha to'y nima bo'ladi, to'y? Meni tushuning. Ha nima kamchi? Ha, ayting hofiz aka. Meni onamni mazalari yo'q. Shifoxonaga olib ketishdi. Ketmasam bo'lmaydi. Menga ruxsat ber. Alisher aka. Hofiz. Ha, men 10 yilda bitta o'g'illik bo'lib yig'ib terib to'y qilsam. Ha, hofiz, bu nima degan gap? Ha, aka-ukalar bilan yig'ib terib mana to'y qilyapmiz. Meni sharmada qilmoqchimisiz, Davronjon? Mazalari yo'q onamni, to'g'ri tushuning. Hofiz, siz ketsangiz, hech kim meni to'g'ri tushunmaydi. Ichkarida o'tirganlar haligi hofizni to'yga olib kelib pulini bera olmabdi deb aytishadi. Shuning uchun ketib qolibdi deyishadi. To'g'ri, uni ham to'g'ri tushunish kerak. Bitta bitta onam bor. Onasi yo'q ekan. Bormasam bo'lmaydi. Nima? Onamdan boshqa hech kimim yo'q. Nima? Onam? Men ham. Onam. Men ham bitta onam bor. Ana. Ichkarida o'tiribdilar. Mazalari yo'q. Shu nevaralarning to'yi armon bo'lib qolmasin deb to'yni tezlashtirib yubordik. İçkaride zor götürüptüler. Bana karak. Aka ukalarımını, uruk aymağımı aldı da nime deymen, hafız. Ahvolları cüda ağır, onam kesel. Yo, şimdi ben... Sizler çünkü mü yapsızlar ki? Ha, geçliği mi? Nime gel? Nime karak, Marcan. Bir yaka gelin. Marake? Şunmadım ben, nime? Kötü nerede yaptı bu? Bitti yarım da katta rapor bir yarım. Yaptı mı? Ha, bunlar gel bari mı? Mesleke, boşa değil mi? Bir o kubra bir şey kötü uğradı mı? Hamas ya. Yollarda mısınız? Men yonlardaman. Yaxshilarmi? Ha, hozir yo'lga chiqaman. Bo'pti. Tezroq yetib kelgin. Hozir boraman. Hozir yetib boraman. Umar aka. Davronbek. Hozir yo'lga chiqmasam bo'lmaydi. Onam hofiz. Bilaman, sizga og'ir. Lekin birovni to'yini buzish yaxshi emas. Ichkariga kirib, bir jup ashula aytib bersangiz, bo'ldi. Rahmat Umarjon. Qani? Qani, Umarjon, kirdik. Nihsodjon, telefoningiz bormi? Bor. Telefoningizni oling. Xo'p, hozir. Meni gaplarimni yozib olasiz. Ro'molim yaxshi turibdimi? Yaxshi. Ukamiz katta yigit bo'lsin. Otalarimiz, onalarimiz baxtimizga sog' bo'lsin. Hech qachon hech kimning onasi dard ko'rmasin. Onajon, mana shu hofizdan so'ng men hofizni siz uchun olib keldim. Yoqdimi? Dunyoda eng toza so'zni qidirib onamning dardiga shifo so'radim. Kerak bo'lsa ertalab yuzimdan ko'zimning yoshin sidirib onamning dardiga shifo so'radim. Chukti meng avval yolg'iz xudoga dard bergan qodirdir o'zi davoga. Yolvardim yana momo havoga onamning dardiga shifo so'radim. Onajon, onajon, dardingiz o'zim olay. Makka-yu Madinamsiz. Onajon, onajon, dardingiz o'zim olay. Dunyoda borlig'imsiz meni. Thank you.
yakınsız ayu yıldızlar. Her bimar erte tan kıyaşlı izler. Boğzumda kabardır nalayu buzlar. Anamın derdine şifa soradım. Bulbullar bir nefes gülünü unutin. Dünyada bar gülünü Tanrı'ya tutin. Bizdeyler gecur bulin dağdüge yetin. Anamın derdine şifa soradım. Anacan, anacanım, derdingi sözüm olayım. Oğlum, hafızge cevap ver. Onasını aldıge başsın. Anacan, anacanım, derdingi sözüm olayım. Dünyada battığım söz beni. Rahmet hafız, rahmet. Bari, bana hiç yollar gelmeyin. Rahmet. Rahatsız mı? Öyke, işleme onu. Kanı, şok şok da işler. Bekit aka. Oyim qayerdalar? Gapiring. Nimaga jimsiz? To'xta. Kim? Bandalik. Yo'q. Allohning irodasi. Yo'q. Yo'q. Yolg'ondek. Yolg'on. Oyijon. Yolg'on. Yo'q. Oyijon. Oy. Ha o'rtoq, bu yerda nima qilib o'tiribsan? Hamma ketib bo'lgan bo'lsa, bu romanni onam kech boshlardan tashlamasdilar. Chunki bu dadamning so'nggi sovg'alari edi. Bu sotam dadamniki. Davron, sen shuni aytishing kerak. Nima? Kim uchun aytaman? Xalq uchun. Odamlar uchun. Qanday qilib aytaman? Davron, esingdami? Oyim borliklarda katta artist bo'lasan deb yurardilar. Sen haqiqiy yulduz bo'lasan, derdilar doim. Esingdami shu gaplar? Sen yulduz bo'lasan. Endi nima aytish uchun? Xudoim ko'rib turibdi-ku. Qani o'rtoq, yur. Yomg'irda o'tir. Behzod aka, Davron aka qalla gul bermoqchi edim. Kelib qoladi hozir. Qachon keladilar? Kelib qoladi dedim-u singlim. Yo'q. Kelib qolar.
Bekzod. To'rt yarim ming odam kutib o'tiribdi. Konsert ko'ramiz deb kelishgan. Bilaman. San'atkor yo'q. San'atkor ham shunaqa bo'ladimi? San'atkor odam emas. Uni g'ami bo'lmaydi. Unda yurak nima qilsin? U hech ham yig'lamaydi. U sahnaga chiqib, tirjayib kulib turish kerak. Bir kuni kulib turib, sahnada jon berishi ham mumkin. To'g'rimi? Shunaqa ekan. Bekor qilish kerak edi konsertni. Ha shuncha bilet sotilgan. Bilet pulini kim to'laydi? Kim? Men to'layman. Men javob beraman. Ama ki Yıldız kanı. Yıldız'ı ne kılasın? Kanı bir yakı keçi. Yıldız'ı gül birim ha. Katta bu sen kim olmaksın? Katta sanatkar bulayım. Yıldız bulasın mı? Oğlum bulasın mı? Yıldızlarını yıldız buluşu da onalarını hizmet katta. Şunun için bana bu güllerini onenge soğakı. Şunu değil mi? Onenge. Ona büyük, ona mukaddes. Ona hakkında şiir bulama, ayet vereyim. Ayet oğlum. Ona bor ki bola bor. Ona bor ki ala bor. Ona bor ki oğlan bor. Yaşa oğlum. Rahmet. Hazır başlanış gerek. Akip kola da, ben kutu yapmam hazır geliş gerek. Ne mi? Hop hop. Şunarlı. İyi hayret. Gelişini bilerdim. Asıl yakışmışsınız. Rahmet. Davran, bandalik. Allah sabır versin. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm. Ketti, bola kal. Jon bolam. Ertangi bo'layotgan konsertingga kiyimlaringni dazmonlab tayyorlab qo'yibman. Ha, dadangni soatlarini taqish esingdan chiqmasin. Men eng oldi qatorda o'tirib olaman. Hamma menga qaraydi. Men bilaman bolam. Sen sahnaga chiqsang hayajonlanasan. Uyalma. Men yoningda bo'laman. Mendan ham hayajonlansang. Mayli. Men yerga qarab turaman. Ha. Aytgancha, o'g'lim yonimdan Layloga ham joy qo'y, xo'pmi? Konserting tamom bo'lgach, muxlislaringdan ko'p gullar olib, uyga birga qaytamiz. Sen meni osmonimdagi yulduzimsan, bolam. Oğlum, konsertte men uchun qo'shiq aytganingda yig'lab yuborsam xafa bo'lmagin, xo'pmi? Xursandligimdan yig'layman. Yonib yuribman afsonalarga do'st bo'lib yetti yot begonalarga vaqt topib soxta dil devonalarga sizdan goh bir xabar olmagan zamon ko'zingizga qarolmayman onajon sizdan goh bir xabar olmagan zamon ko'zingizga qarolmayman onajon chalg'idim ne xayol o'ylarim bilan qo'shig'u she'rlarim kuylarim bilan Goh safar bayramu to'ylarim bilan hanuz bir g'aflatdan uyg'onmay shu
ko'zingizga qara olmayman onajon hanuz bir g'aflatdan uyg'onmay shon ko'zingizga qara olmayman onajon Kan yığlar külüp turupman Sahnada tik durup ulup turupman Uzundan utkanın bilip turupman Endi har negatik karayman amma Kuzingizge kan olmayman Kuzingizge kara olmayman onajon Men to'g'ri qildim yoki yanglishdim Bugun bir dard bilan yaqin tanishdim Eng aziz insonim baxtga alishdim Ammo bir kuningizga yarolmay hamon Ko'zingizga qara olmayman onajon Kelsa-da siz uzoq kutgan ushbu kun Aytsam-da eng go'zal qo'shiq siz uchun Men qanday el suygan bo'libman bugun Shu gapni aytsam bo'lsa-da armon Ko'zingizga qara olmayman onajon Ko'zingizga qara olmayman onajon